Bas. Lübbeşet ki rozsızlar. Hiç kimle hiç kim kapatın neden? Bas. Kara geldi. Şart kaldı. Hemen ekran dostlar biz tamam. Oğlan like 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 like. Tındır mı? Ekranı uğramız, ekranı uğramız, ekranı uğramız, ekranı uğramız. Hemen ekranı. Getirin, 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 getirin. Hemen ekranı. Kulli batın. Lan, uç gibi. Lan, like dostlar. Hemen ekranı. Hemen ekranı. Hemen bir gelikte dostlar. Dostlar, hemen ekranı. Uç gibi. Ekranı dostlar. Hemen bir gelikte. Sunduğla ola. Hemen go. Hamma birgalikda bitta qo'llaring dard ko'rmasin. Qo'llaringizga shukr. Sherda bir dona gul tashaganlarim, jonlaring sog' bo'lsin. Bir dona gul gul tashaganlarim. Suyanib qolgan paytim. Bizda ham tarixiy odamlar chiqadi. Uchalanga bir xil shart beraman. Uchalanga bir xil shart beraman. Birinchi shart sochingni lisikalga olasan. Sochingni lisikalga olasan. Ikkinchi shart bir dona qoshingni lisikalga olasan. Uchinchi shart devorga yoki yerga yoki qayergadir katta qo'toq chizib kallasini ispitaniga cho'pasanlar. Mana. Sochni ovoring Sardor, soch bilan qosh tovoring bo'lmaydi-yu. Rahim yo'q hech kimga. Duxing yetsa yutib ol, sochimni oldir, duxing yetsa soqolimni oldir, duxing yetsa qoshimni oldir. Любой shartinga o'limgacha o'ynayman, qaytmayman. O'limgacha o'ynayman. Sardor, bo'lmaydi-da. Yo'q. Yo'q. Xohlasang bitta qoshingni olib tasha. Xohlasang sochingni lisiga olib tasha. Xohlasang katta qo'toq chizib o'pib o'tirasan. Isbitanigacha o'pasan. Davam. Yana ikkita variant qo'shing Sardor. Prizvat pishirasan ispitanigacha. Bizda olaman. Zariyimizda unaqa qo'shimlarimizda yo'q. Birinchidan, ikkinchidan. Aptikaga telefon qilasan. Aptikaga bizda emas-ku. Aptikaga telefon qilasan. Aptikaga telefon qilasan, aptikadan keladi. 5-chi shartdan yengillashtiriroq beraman. 5-chi shart bitta kattalarni, balshoy mana kattalarga bo'ladigan pampers olib kelasan-da kiyib o'tirasan. Hayrat aka. Pampers yo'q, qayerdan olamiz bu pampersni? Telefon qilasan, aptikaga telefon qilasan, dastavka jo'natib yuborishadi. U menga netto problema. Da. Pampers taqdi dimi? Shunaqa taqdi. Pampers kiyib o'tirasan. Pampers kiyib o'tirasan. Ko'rsatib o'tirasanmi? Qachon olasan pampersni? Shuni kiyasan pampersni, pampers shuni kiyasan, qashinga turasan. Ko'rsatib o'tirasan, bo'ldi. Yana variant qo'shing Sardor. 6-chi shart devorga katta qilib am chizasanda amni matkasini yalab o'tirasan. Qoshingni olasan dedi, sochingni olasan dedi. Pampers taqasan dedi. Keyin bitta bo'mag'ur shart berdi. Ana yoshligida ko'p o'ynab yurgan shekil. 7-chi shart. Keyin sartaroshga qilganman dedi, bitta qoshingni nima qilib o'tsan dedi. Faqat razillik. 7-chi shart qo'lingga siyib betingni yuvasan. 8-chi shart. 8-chi shart, 8-chi shart. Tursuyda turib tursugingga siyor. 9-chi shart tualetga kallangni tiqasan. 10-chi shart naxi tualet teshigidan borib, tualetdan borib suv ichasan naxi. Mana shart kerakmi? 20 ta shart beraman xohlasang. 20 ta shart beraman. Allah sizni qilasan. Xohlaganingni. Hozirga kelishtiring, kelishtiring, kelisholmayapmiz. Yana shart bering. Bajar, bajar, bajar. Bu o'yin bu. Bu yerda assalomu alaykum, va alaykum assalom unutiladi. Yo'q. O'zi 3 ta variant berishim kerak, dodosh. 3 ta variant berishim kerak. Sizlarga 10 ta shart beryapman. 10 ta shart. Hoy, sochingizni hech kimda, Sardor. Yengillashtiraman, qizlarga yengillashtiraman. Qizlarga yengillashtiraman. Birinchi variant, pol sochingni lisiga olasan dedim-ku. Lisiga olmaysan, bir qarish kesasan. Polni bir qarish sochingni kesasan aylantirib. Kurgovoy. Mana yengillashtiraman. Yo'q, bir tutam, bir tutam deng, bir tutam deng, bir qarish. Bir qarish, mana 20 santimetr kesib chiqasan, kurgovoy. 20 santimetr bir qarish. Davay, o'yinmi? Bir qarish kesaman, bo'ldi. Men shuni qilaman, bo'ldi, bir qarish. Sochim ko'p meni. Bir qarish kesib chiqasan, kurgovoy deyapti. Kurgovoy kesasiz. Ha, bitta bir qarish. Men kurgovoy deb shartni to'g'ri eshit. Lisi olmaysan, bir qarish kurgovoy kesib chiqasan dedim. Rahim yo'q. Rahim yo'q qizimizga. Rahim yo'q. Aychim mapki. Davay, ketdi. Ketdi. Tortmaysiz. O'zingiz so'rasanmi, dodam? A nima qilasan?
kar kar qilish oqibati shu. Men bitta qoshim olaman bo'ldi. Ol. Bismillah. Qiling yo'ziz birinchi ajxonaga. Men o'g'irlayman. Sevadigan odam kalta sochda ham sevadi. Qoch. Oğlum bitti tatlı şekeri bizge yem oğlum. Aziz kaysını talladın? Bular kılırsın mi? Bu bitti asını tallab kılamam mi? Bular şartını körü aldım. Birge bacar, birge. Yok, bacar olsun mi? Bacar olamam ki. Büyük şartlar. Gitti. Nima gapirmayman, o'rtoqlar qo'shmayman dedim shu. Qara, 20 sm kesasan dedi. 20 sm kessa mana shu yerdan qot. Uzun kare kesam mana shu yerdan. Tushundingmi? Kes. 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 Sizlarga buni uzun soch yarashmaydi. Sizlarga buni uzun soch yarashmaydi. Sizlar uzun sochga loyiq inson emassizlar. Sizlarni bir qarishdan sochlaringiz kalgacha kestirib boraman. Kalgacha sochlaringni kestirib boraman. Ochmo, o'zingni jozi, o'zingni jozi finalari avval eplab bizniki sochini o'stirmoqmasin deb nega gapirasan? Sanlarga o'zing soch yarashmaydi. Sanga 300 gram shartni bajar. Shart men seni so'kmayapmanmi? Meni shaxsiyatimga tegma. Nimaga unda arzing? Meni shaxsiyatimga tegma. Men seni so'kmayapmanmi? Men seni so'kmayapmanmi? Ha, bo'pti. Sen arzimaysan. Men seni so'kmayapmanmi? Sen shartni bajarishimga arzimaysan. Men seni so'kmayapmanmi? Men seni so'kmayapmanmi? Kes. Kes. Buni kesasanmi? Gülü qoşun. Yeni sochim kulib, qayta birini kesib bo'laman. Gülü qoşun olar edi. Qoşun. Qilasan. Gülü qoşun olar edi. Qoşun. Yeni bitta variant bering. Borligini. Yeni bitta variant bering. Qora sochli dodoshxon. Battle o'ynab nima qilasan? Sardorni qo'liga tushgandan keyin kal bo'lib ham qolasan. Jeral Jo'rayev ijrosida yozilgan qo'shiq Sardor Gangster kuylan. Chiqaravering. Oy, dodosh, ketma, qo'ying, ketaversan. Blok qiladimi? Blok qilmaydi. Kesaman, kesaman. Bu yerda kesaman, efirda emas. Blok qilmaydi, dodosh. Shuni bilmasan, tirs kesasan ma deysan. Kameradan uzoqlashma, kadrdan chetlashma. Kadrdan chetlashma. Do'stlar, rahim qilmanglar, bizga rahim qilmaydi og'alar. Kesmasin, kesmasin deyapsizlar. Meni so'kyapti, shaxsiyatimga tegyapti. Indamay qo'yaveramizmi? Shaxsiyatimga bo'qimni qo'ydim. Shartmi shart? So'kinma. So'kinma. Sardor menga variant. Men ham so'kaman desa so'kaman. Menga so'kinish urush kerak emas, menga o'yin kerak. Kes. Sen nima qilasan, Guli? Qoshimni olaman, qoshimni olaman bittasini. Nima qilaman, qo'rqdim. Adilissa qilsin. Adilissa. Qara, bo'pti. Qara. Eshit, qoshimni yarmini olaman. Butun nimasi, mana yarmini olaman. Butun olasan. Bitta qoshni butun lesiga olasan. Yo'q, jinimsan, unda oshiqlarim qochib ketadi. Cho'kamimni tushirib yuramanda xana desa ko'rinmaydi. Dodosh, bitta qoshni butun lesiga olasan. Sen Odildan ham qochib ketgansan. Mana meni qo'limga tushding. Mendan hech kim qocholmaydi. Mendan hech kim qocholmaydi. Qara. Biz yer bilan Odilingni men 2 marta kechirganman. Katta-katta 30 ga shortim bilan kechirganman. O'sha uchun qochganman, xo'pmi? Tili qisuli joyi bor Odilla. Bo'ldi, o'g'lim yo'q meni. Men ko'rgan narsamni aytaman. Qara. Yarmini. Bitta qoshingni butun olasan. Bitta qoshingni butun olasan. Butun olasan. Bo'lmasa sochib kes. Sochdi kes. Kes sochdi. Guli sen nima qilasan? Men qoshimni olaman mana shu yerga qarab qo'yib. Nima gap? Aziz qaysini tanlading? Men libo'yni tanlayman. Menga shart problema emas. Ochilmagan britva bor ekan, olib beradi. Menda britva yo'q, lekin men nima bilan olaman? O'g'lar, bitta yutmasak bo'lmaydi, qoshini oyapti qizlar. Hozir yutsa bu ham ikki qoshini oladi. Ikki qoshini oladi. Sardor variant bering, Sardor variant bering. Ikki qoshini oladi. Qochsa kut. Qochsa kut. Ikki qoshini oladi. Guli,
Senga yengilroq shart beraman. Mashinaga bog'la. Bu nima shartmi? Boqmayapsan, menga ham. Men shartchi emasman ku. Eshit, Lizvada emas, yengilroq shart. Mana qiyin berib qo'ymay, mashinkada olasan, mashinkada. Ara. Mashinkada. Akalar, ayollar bo'lganda Sardor qotsa erkadishi bo'lmaydi. Ayollar o'yin. Men qochmayman. Men onasizga o'lguncha o'ynayman. Ara, yutsak hozir mana donator yozyapti, hozir yutamiz. Qoshingda olasan. Qoshingda olasan Sardor. O'zim ochaman. O'zim ochaman. Kelishi, meni soqolimni bir tukun oldira olmaysan. Soqolimni bir tukun. Hozir nasib partiyada yutamiz. Qoshingda olasan. Soqolimda bir tukunni yutolmaysan. Bir tukun olmaysan. Qara, bo'ldi. Hozir yutamiz. Yutsak qoshingda olasan. Bir yarim oydan beri o'stirganman bu soqolni. Ko'ryapsanmi? Soqoling emas. Qoshini. Soqolini boshingizga solib, qoshini. Yutsak halolim musun? Yutsang halolim musun? Boshim olaman boshqa variant. Ayollar olganda erkaklar olsa men biskitman. Nima qilsa? Endi bo'yinlar. Men faqat nima bilan olaman? Meni britvam yo'q chunki men britva ishlatmayman-ku. Men senlarga 10 ta shart berdimmi? Men senga 10 ta shart berdimmi? Sen ham menga variant berasan. Men ham bajaraman. Men ham bajaraman. Qo'rqish yo'q. Bo'ldi, shu. 10 ta emas. Hali o'zingina qama deb yozasiz. O'g'lar, bitta hamma padalissa. Hamma padalissa o'g'lar. Padalissa. To'xtab tur. Suratdan Sardor baxshilashib ketdi. To'xtab tur. Siyib sidigilar. To'xtab tur, siyib sidigilarga yuzinglarni yuvasizlar deganda. Qo'rzi tog'o, olmasa boshqa shart bilan 10 ta shart beraman. Undan ham qarromi shart beraman. O'g'ling, o'g'ling shuni siyadi, betingni yuvasan. Davay. O'rtoqlar nima deysizlar? Dadosh. Chiqib turgan. Og'ajon, bitta yutib bermasangiz bo'lmaydi, tog'a. Qizlar qoshinoyapti, qat 3 ga birov yetkazyapti, og'ajon. U jiyaningizning nomusini bulg'ayapti, Jo'rabek aka. Rasmini chizasan dedi. Bitta variant bir baloni rasmini chiz dedi. Guli, vaqt yo'q, tezlash. Gulijon, tezlash. Shartta bajaringlar. To'g'ri aytdim, men shart qilaman. Mana qo'limda turibdi. Shuni olaman, ikkalasini qilib olsin. Bo'y, menga qarama, men qilaman. Lubuy shart tanlab qilaveraman. Men shartdan qochmayman. Sizlar aytingmi? Bering, Asqon aka, birinchi. Men tualetdan suv olib ichamanmi? Men tualetdan suv olib ichaman. Menga qarang, nimani rasmini chiz dediz? Qog'ozga bir balon rasmini chiz dediz-a? To'g'ri mashina dedingiz. Katta qog'ozga yoki devorga am chizasanda, amni yalaysan yoki qo'toq chizib, qo'toqni kallasini o'pib o'tirasan ispitanagacha. Jon aka, yordam qilmasangiz bo'lmaydi aka. Nima qilamiz, do'st? Aziz! Qo'limga tushdingki, aziz, o'sha kun xuyit qilyapti deymizlar. Bir odam akkauntida o'ynayotgan payt. Guli. Boringni chaqir. Yordam qilmasangiz bo'lmaydi, Jon aka. Boringni chaqir. Meni bolam uxlayapti. Bilmaysan? Voy, men qo'shilib ko'raman. Xohlasang, o'zing siyib, siydigingni betingni yuvasan. Davay. O'g'lar, bitta yutaylik, ayollar sochini qoshini bitta yutaylik biz ham. Nimaga biz yutolmaymizmi? Nimamiz kam? Anoki, rasm bo'lmaydimi? Qog'ozga rasm chizyapti, bo'lmaydimi? U nimani rasmligini tushundingmisan? Cho'chog'i cho'mich deymanu, o'sha joyga yetibdi. Endi sigil tistab ketdi bo'lish. To'xta, bunaqa qilamiz. Eshit, bunaqa qilamiz, Guli. Pampers varianti, pampers taqamiz. Pampersim yo'q meni, qatta olaman pampersni. Prokladka deyaptimi bu? Pampers, qatta prokladka bo'lsa to'g'ri. Pampers. Shartni xarolarni ko'rayoningiz kerakdi. Bu sirli. Bajargan boshqa bergan muzik bo'l, shartni bajarib beryapti. Aziz vaqt ketyapti, onasini ichi sol o'yin. Men bajaraman, Lubuy shartni. Men Lubuy shartni bajaraman. Bajar, o'zi bajar,
menga qara, shampudan ham qiyin shart beryapti. Shampu proklatkanini bunday qilish diyordi. Bermayapti. O'lingiz yopishtiramiz. Nima u? Ikkalamizdan. O'sha proklatkani o'lingiz yopishtirasanlar degan. Nima u proklatkani, nima edi u? Ha, amiga qo'ydi xon, xon kelganda. Amiga yopishtirmoqchilar. Birinchi marta oson shart bera, ikkinchisi qiyroq bera. Shampu ham shunaqa oson berdi-yu bizga. Ha, u dalbayapti u. Men boshqa insonda. U nima u? Prikratka nima u? Qizlarni qizil bayrog'iga kelganida ishlatadigan lattasini prokletka deydi. Chumo? Men bilmayapman. Uni qayerga qo'yasizlar? Yuzimizga yopishtiramiz. Bunday qilib qo'yib yopishtirib o'tiramiz. Ispitaniyagacha. Shampu shunaqa shart bera. Yo'q deyapti xalq. Xalq yo'q deyapti. Aka yo'q deyapti. Xalq yo'q deyapti. Men xalqni hurmat qilaman. Shular bo'lganicha yutyapman. Bular siz menni kutyapman. Hech kim. Shu insonlar borligi uchun bularni gapi meni qo'shin olsin deyapti men. Men xalqqa qarshi chiqa olmayman. Bizdikilar razil, o'ta qonxo'r. Davay, chiqdim. Nima qilsa azizsan? Men tualetdan suv ichyapman. İçmeyesen sen de dur tuvaletten su. Yok içmeyeyim ha. Tuvaletten su. Başınız alemiz. Koyağır uçup çıkadı yana. Falan da bizi bürüp duramız. Yarmı gekonsun kasopat. Yarmı gekonsun. Yarmın alemiz. İkelengem mail onasın hemsin bana. İkelengem ayollu günce hurmat kıldım. Yarım yarım lizva bilen kırasan. İkinci round uçsun bütün kırasan. Kır. Ben de lezva yok, benim adamı onunla da kırıp olamam. Benim lezvam yok. Bu arada masinke bile, tagi bile olasın. Fakat yarım sterilge geçe urup gülesin. Masinke hakkı olamam. Ol, ol. Bana müziklik gittim bana. Gentleman gittim oğlar. Gentleman gittim. Yarımını aldıraylik. Mal ikalasını ki bitti buladı. Yarımını. Unge mi yoktu yaptı halk? Yoktu yaptı. Bütün olsun nakul ya. Ben halkta etkenliklemem. Ben nikto insanım bularsız. Bütün olsun deyapti mana. Xalq butun olsun. Hozircha ani tomog'ingdagi zanjiringa osib qo'yaman Sardor kut. Meni yut, duxing yetsa meni yut, onasini emsin, lib bo'y shartingni qilaman. Qochgan kut, ol chiq qo'shingni. Qo'shingni ol. Qo'shingni ol, rahmi yo'q. Ol bile. 12 mingta odam aytyapti. 12 mingta odamni oldida men kim bular? Bitta-bitta tupursa men o'lib ketaman. 12 mingta. Pirnog'imiz olaylik Sardor, pirnog'imiz olaylik. Sardor. Güle tizlaş, tizlaş. Az boşla bir tizlaş, az boşla bir. Vakti olma tizlaş, tırs tırs. Davay kursat aziz. Az pakajı, davay git. Oynayın, bu el şarttan zaten. Bu basa oynamaylar. Ben bile oynamaylar. O. Tohta. Kameranı bir çoğuyla koygin. Uzoqlashma, yo'q, piyola almashadi burilguncha. Qara, yo'q, alistir deyman, suv to'lib olsin, suv to'lib olsin. Aziz, kamerani bitta burchakka qo'y, yerga qo'y. Qatiyab yerga qo'y. Yerga qo'y. Davay. Dodosh. Ko'rinyaptimi? Ko'rinadi. Qochma, qochma. Qochma. Pampers. Hech kim qochmasin, menga qara. Shim kiyasan, shim ustidan pampers taqamiz. Eng zo'r shu, o'rtog'im. Pampers enelikidan topamanmi ne? O menda pampers yo'q. Spravchi telefon qildi. Qarang do'a. Moderator berdi. Az bos, suv ichasan. Davay, bir piyola to'ldir. Bir piyola to'ldirib ketdi. Qasilma, u to'lib olsin. Yo'q bo'g'ini. Tezlash. Azizni bu safar agar yutsam, az meni qoshimdagi napadina dedimi? Men Azizni ishtoniga tishtiraman, bilom kechishtiraman. Ha, davay, ketdi, ol. Birinchi ko'rsat piyolani, bitta ko'rsat, shoshma. Shoshmaymi? Garaymisan, ko'tingni ko'rsatib, pantertaqib o'tirasan, ko'rsatib o'tirasan deyapti. Oldi, bulinchim tur, bulinchim tur. To'ldirib suv ol, Aziz, to'ldirib suv ol, suv olmading. Aziz, suv ol, to'ldirib. Aziz, suvni to'ldirib ol. Ey, bundan ortiq to'lmaydi u senga. Qani ko'rsat, og'zini ko'rsat. Piyolani ichini ko'rsat. Ey, garang, bundan ortiq to'lmaydi bular. Ich og'ziga sik, ich. Ko'rsat, basharangni ko'rsat. Ich.
Ya tamam zor ekan bile. Otur aradaki. Yaxshi ekan tamam. Qosh o'chiqadi o'rtoqlar, qocham o'chiqadi. Bo'l, davay, qiling. Qizlar, tezlashing, tez. Menga qaranglar, menga qaranglar. Birinchi shart yengil bo'lsin. Ikkalangam jalab turnog'ingni kesib tash tagidan. Olma shu turnog'ingni. Ana. Ol. Yipla hazat bo'ldi. Itaraman. O'g'lar betta yutmasa bo'lmaydi. Ol turnog'ingni bo'lsin. Aziz, sen men boshimga tegindinga, ikkinchi raundda gilomga tushasan. Gilomga tushasan. Mana shuncha odamni